Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Mana bugun biz sizlar bilan temir yo'l transportida axborot tizimlarini loyihalash fanidan 6-chi ma'ruza bilan tanishamiz. 6-chi ma'ruzani nomi case vositalar xarakteristikasi deb nomlanadi. Bu ma'ruzada 3 ta reja ko'rib chiqamiz. Demak, 1-chi reja hujjatlashtirish vositalari, 2-chi reja testlashtirish vositalari va 3-chi rejamiz KKE vosita komplekslariga misollar deb nomlanadi. Demak, hujjatlashtirish vositalari axborot tizimlarini yaratish jarayonida hujjatlashtirishni amalga oshirish uchun turli hisobotlarni tashkillashtirish vositalaridan, shuningdek nashriyot tizimlari komponentlaridan foydalaniladi. Odatda hujjatlashtirish vositalari aniq case vositalariga mo'ljallab tanlanadi. Bular ichida SODA, Software Document Automation ko'proq qo'llaniladi. SODA mahsuloti dasturiy ta'minot yashash siklining barcha bosqichlarida hujjatlashtirish loyihalarini yaratishni avtomatlashtirishga mo'ljallangan. SODA loyihani ishlab chiqishni turli bosqichlarida kerakli axborotni avtomatik ravishda chiqarib olish va chiqish hujjatlariga kiritish imkonini beradi. Shu bilan birga hujjatlarning loyihaga mosligi, hujjatlararo aloqa va o'z vaqtida yangilanish jarayonlari nazorati o'rnatiladi. Natijaviy hujjatlar soni chegaralanmagan manbalardan avtomatik ravishda shakllantiriladi. SODA Frame Builder nashriyot tizimi bazasida yaratilgan va to'liq tahrirlash va nashr qilish bo'yicha vositalarni taklif etadi. SODA tizimi ishi natijasi sifatida tayyor hujjat yoki kitob hisoblanadi. Hujjat generatsiyasi natijasida hosil qilinib, SODA formatida saqlanadi. Bu hujjatni nashr qilish yoki uning bir qismini nashr qilish uchun SODA tizimi orqali amalga oshiriladi. Testlashtirish vositalari. Testlashtirish deganda xatoliklarni aniqlash maqsadida dasturni bajarish jarayoniga aytiladi. Regression testlashtirish. Bu dastur funksiyalarini takomillashtirilgan yoki unga o'zgartirishlar kiritilgandan so'ngra amalga oshiriladigan testlashtirishdir. Birmuncha takomillashgan testlashtirish vositalaridan biri QR, yangi nomi Quality Works bo'lib, istalgan bo'g'indagi avtomatlashtirilgan testlarni yaratish uchun integrallangan ko'p platformali muhim taqdim etadi. Shuningdek, iste'molchining grafik interfeysli ilovalari uchun regressiya testlarini ham o'z ichiga oladi. QA yashash siklining istalgan fazasida testlashtirishni boshlay oladi. Testlashtirish jarayonini rejalashtira va boshqara oladi. 25 dan ortiq turli platformalar uchun ilovalardagi o'zgarishlar va testlashni qayta takrorlashi mumkin. QA ning asosiy komponentlari quyidagilar. QA partner testlarni yaratish, kompilyatsiya va bajarish uchun muhit. QA planner testlashtirish rejalari ishlab chiqish
va natijalarni qayta ishlash uchun modul QA Planner'ni ishlatish jarayonida testlarni yaratish va bajarish uchun QA Partner chaqiriladi. Agent tarmoq ishini ushlab turuvchi modul. Testlash jarayoni quyidagi bosqichlardan tashkil topadi. Ya'ni testlashtirish rejasini yaratish, keyingisi rejani testlash bilan bog'lash, keyingisi belgilash va testni bajarish va nihoyat testlashtirish haqida hisobotni olish va natijalarni boshqarish. QA Planner'da testlash rejasini yaratish, testlash talablari sxemasini yaratish va detallashtirish bo'g'inlarini belgilashni o'z ichiga oladi. Buning uchun nima testlash kerakligi, ilovaning funksional dekompozitsiyasini tayyorlash, har bir funksiya va xarakteristikasi uchun nechta test kerakligini baholash, ulardan nechtasi resurslarga va vaqtga bog'langan holda amalga oshirilishini aniqlash lozim. Reja bajarilganda natijalar rejaga o'xshash formaga yoziladi. Barcha natijalar reja bilan bog'langan. Testning atributlaridan biri bo'lib, uni ishlab chiquvchining ismi hisoblanib, u kerak bo'lganda aniq bir ishlab chiquvchi yaratgan testdan foydalanish imkonini beradi. Case vosita komplekslariga misollar. Yakunda dasturiy ta'minot hayot siklini quvvatlashni ta'minlovchi case vositalar kompleksga misollar keltiramiz. Shu yerda yana bir marta takrorlab o'tishimiz lozimki, hech bir case vosita butunicha dasturiy ta'minotni yaratish va kuzatib borish muammosini to'lig'icha yecha olmaydi. Bugungi kunda bir muncha takomillashgan komplekslardan biri Deterun uslubiyoti va texnologiyasi hisoblanadi. Ushbu kompleks tarkibiga quyidagi instrumental vositalar kiradi. Ya'ni Silverroom case vositasi, Gem ilovalarni ishlab chiqish vositasi, Silverroom RDM Gem ko'prigi, QA testlashtirish vositalari kompleksi, Tuxedo transaksiyalar menejeri, C Companion loyihani rejalashtirish va boshqarish vositalari kompleksi, PVC KC konfiguratsiyali boshqaruv vositalari kompleksi, obyektga mo'ljallangan ratsional race case vositasi, soda hujjatlashtirish vositasi. Shuning bilan hurmatli talabalar, 6-chi ma'ruzamizga yakun yasaymiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.